O'g'lim, meni yaxshilab tingla. Mening uchun narsam bor. Sen uni sotib olasan. Nima haqida gapiryapsiz? Avloddan avlodga o'tib keladi. Men yetarlicha ishladim. Endi navbat seniki. Nima haqida gapiryapsiz? Qo'limni qo'yib yuboring. Og'riyapti. Bu nima bo'ldi? Hozir nima bo'ldi? Meni otdingizmi? Meni otib tashladingiz. Nimalar bo'lyapti, ota? Bu super kuch. Bu kuchni sening yoshingda bo'lganimda boboyingdan sotib oldim. Xuddi sen kabi majbur bo'ldi. Ko'p puling bo'lsa, sen kuchliroq bo'lasan.